bu video orkali Rasul Kusherbayevni kanalida chiqqan bitta material haqida munosabatimni bildirmoqchiman. Ha, deb chiqishi mumkin. Degan xavotirim. O'z fikrimni bildirmoqchiman. Avvalo hozirgi komissiya hech kim aralashmas. Ana o'shalar hal qilsa ham yaxshi yigit bu narsalarga qarshiligini bildiradi. Rasul Kusherbayevga murojaat qilgan odam sal e'tiborliroq bo'lganida edi. Farrux Abdullayev kanali biz ko'rganimizni gapiramiz. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatib boruvchi. Ushbu video orqali Rasul Kusherbayevni kanalida chiqqan bitta material haqida munosabatimni bildirmoqchiman. Bu yerda aytilishicha Rasul Kusherbayevga murojaatchi yangilanayotgan konstitutsiyaning oila bobida nikohlanuvchi degan so'zni o'zi bor. Nikohlanuvchi erkak yo ayol deb aytilmagan. Bu ertaga muammo bo'lishi mumkin. Agar erkak yo ayolligi ma'lum qilinmasa, ertaga kimlardir erkak ayol bo'lish shart emas deb chiqishi mumkin. Degan xavotirni bildiryapti. Rasul ham yaxshi yigit bu narsalarga qarshiligini bildiryapti. Endi bu yerda o'sha murojaatchiga va boshqa shunaqa shubhaga borib qoladiganlarga o'z fikrimni bildirmoqchiman. Avvalo hozirgi konstitutsiyani 63 moddasi oila haqida, nikoh haqida u yerda nikohlanuvchilar deyilmagan, erkak ayol deyilmagan, hozirgi konstitutsiyamizda tomonlar degan so'z ishlatilgan. Tomonlarning ixtiyoriy roziligi va teng huquqliligi deb gapirilgan. 63 modda amaldagi konstitutsiyada shunaqa. Endi yangilanayotganda tomonlar deyilmasdan nikohlanuvchilar deyilyapti. Buni kamina bunday tushundi. Tomonlar deganda kuyov tomon, kelin tomon, endi ularni ota-onasi, amma, tog'a, pochcha, xolasi, qarindosh urug'lari ham bo'lishi mumkin edi. Hozir nikoh ishiga ota-ona birov hech kim aralashmasin. Kim nikohlanayotgan bo'lsa, ana o'shalar hal qiladi. Bu nikohga rozimi, rozi emasmi? Hatto farzandlar ham hal qilmaydi demoqchi. Mana shu so'z tomonlar nikohlanuvchiga aylangani sababi shunday deb tushunyapman. Endi o'sha Rasul Kusherbayevga murojaat qilgan odam sal e'tiborliroq bo'lganida edi. Nikohlanuvchilar degan so'zdan oldin an'anaviy degan so'z bor. Ya'ni qadriyatlarga tayanib an'anaviy nikohni tarafdorimiz demoqchi bo'lyapti. Qadriyatlar 1000 yildan beri biz qanaqa qadriyatdamiz? Erkak va ayol o'rtasidagi nikoh qadriyatidamiz. Shu bizi an'anamiz. Mana shu narsadan chiqmaymiz, deyapti. Bugun dunyo davlatlari no-an'anaviy nikohni ham ma'qullashyapti. Ya'ni odat bo'lmagan ishlarni mayli biz shunaqasiga ham rozimiz deb erkak erkak bilan, ayol ayol bilan, erkak hayvon bilan va hokazo nikohlanib ketyapti. Bu noan'anaviy hisoblanadi. An'anaviy degan so'z erkak ayol bilan nikohlanishi haqida gap boradi. O'shaning uchun bundan bu darajada vahima qilmasliklarini iltimos qilib qolardim. Kuzatib borishni unutmang. Yana qaysidir moddalarda shunaqa tushunmovchilik bo'lsa, tushuntirib berishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar.